Assalomu alaykum. Mamlakatimizda soat 12:00 efirda Hudud informatsion dasturining navbatdagi soni. So'nggi yangiliklar tafsiloti bilan studiyada Anvar Azimov. Palatas raisi Davron Vahobov va Singapur Biznes Federatsiyasi raisi o'rinbosari Shahzad Nazim O'zbekistonning bir qator vazirlik va tashkilotlari qolaversa, ikki mamlakatning tadbirkorlari ishtirok etishdi. Dunyoning eng yirik kompaniyalarining asosiy ofislari Singapurda joylashgan. Ya'ni Janubiy Osiyo bozorlariga kirish Singapurdagi yirik treyderlar bilan ishlash bilan biz Janubiy Osiyo bozorlarini egallashimiz imkoniyati paydo bo'ladi. Mana biz hozirda O'zbekistonda kimyo sanoati deysizmi, qishloq xo'jaligi mahsulotlari sanoati deysizmi, asosiy katta treyder kompaniyalar Singapurdan o'tirib O'zbekiston mahsulotlarini sotishadi. Bu degani, ya'ni biz Singapur bilan qanchalik aloqalar ko'paytirsak, O'zbekistonni qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport salohiyati oshadi. Bugungi kunda mamlakatimizda Singapur investorlari tomonidan tashkil etilgan 90 ta korxona o'z faoliyatini olib bormoqda. Ular asosan elektrotexnika, to'qimachilik, yengil sanoat, oziq-ovqat, ta'lim sohalarida mamlakatimiz iqtisodiyotiga o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Bugungi uchrashuvda ikki tomonlama o'zaro eksport hajmini yanada oshirish va hamkorlikni kengaytirish borasida fikrlar o'rtaga tashlandi. Ta'kidlash joizki, ikki mamlakat o'rtasida o'zaro savdo ayirboshlash hajmi 2017-yilda 92.6 million dollarni tashkil etgan bo'lsa, 2022-yilda 143 million dollarga yetdi va bu ko'rsatkichlar o'sishda davom etmoqda. Chamber of Commerce and Industry in Uzbekistan. Biz Markaziy Osiyo mamlakatlariga tashrif davomida O'zbekistonga ham kelib, bu yerlik tadbirkorlar bilan ko'rishganimizdan xursandmiz. Mamlakatingizda so'nggi yillarda tadbirkorlikka katta ahamiyat qaratilmoqda. O'zbekiston Osiyo va Yevropa o'rtasida ko'prik, Singapur va O'zbekiston o'rtasidagi kelishuvlar ikki tomon uchun ham manfaatli bo'lishiga ishonaman. People would choose to come to Uzbekistan. Tadbir davomida B2B va G2B formatida uchrashuvlar ham bo'lib o'tdi. Ya'ni ikki davlat tadbirkorlari o'z mahsulotlari va xizmatlarini hamkorlarga namoyish etgan holda eksport salohiyati va hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari borasida fikr almashdilar. Dagi manzilimizdan biri bu poytaxtimizdagi yashil maydonlar bo'ldi. Bugungi kunda Toshkent shahrida 35 ming gektardan ko'proq maydon mavjud bo'lsa, shulardan yashil maydonlar 7 ming gektarni tashkil etadi. Unda 220 turdagi daraxt va 30 xildagi butalarni uchratish mumkin. Hozirda ularni mavsum davomida turli zarar kunandalardan asrash, qurganlarni yo'q qilish, yangi egzotik o'simlik turlarini ko'paytirish choralari ko'rilmoqda. Qo'limdagi matoda oltin ko'z nomli foydali hasharotning urug'lari bor. Buni mutaxassislar daraxtlarga bo'ylab chiqishadi va mazkur urug'lar shu yerda ko'payib, zarar kunandalarni yeydi. Zararsizlantirishlarni amalga oshirganimizdan keyin asosan biostimulyatorlar yordamida ishlov beramiz. Ya'ni bunda ular asosan o'simlikdagi ustidagi zarar kunandalarni o'lgan va nobud bo'lgan zarar kunandalarni tushirib yuboradi. Bundan tashqari daraxtlarda mavjud bo'lgan chang yoki ortiqcha har xil chirindilarni tushirib yuborib, daraxtni yanada yaxshi eksport chiqarishiga yaxshi ta'sir o'tkazadi. Keyingi manzilimiz Ark Bulog tashqi iqtisodiy faoliyat maskani bo'ldi. O'zbekistonga kirayotgan va chiqayotgan barcha meva va sabzavotlar mana shu yerda, ya'ni tashqi iqtisodiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi chegara maskaniga kelib to'xtaydi va bu yerda mutaxassislar tomonidan karantin ko'rigi amalga oshiriladi. Hozirda Turkiyadan olib kelingan olmalar karantin ko'rigidan o'tkazilmoqda. Karantin ko'rigi jarayonida karantin obyektlar aniqlansa yoki shubha uyg'otsa, belgilangan standart asosida namunalar olinadi va markaziy laboratoriyaga yuboriladi. Laboratoriya tekshiruvlarida hech qanday karantin obyektlar aniqlanmasa, elektron tarzda karantin ko'rik dalolatnomalari rasmiylashtirib beriladi. Agar laboratoriya tekshiruvlarida karantin obyektlar aniqlansa, 3191 sonli nizomga muvofiq
mahsulot eksportyor davlatga qaytarib yuboriladi. Qaytarib yuborishning imkoni bo'lmasa, yoqish yo'li bilan yo'q qilinadi. Press-tur davomida jurnalistlar yurtimizning yashil maydonlarini asrash va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha jarayonlar bilan tanishdilar. Gigiyena va kasb kasalliklar ilmiy tadqiqot instituti 9 ixtisoslashtirilgan ilmiy laboratoriyadan iborat bo'lgan markaz qoshida 1966-yildan buyon kasb kasalliklar klinikasi ish boshlagan. Kasb xastaliklari bo'limining vazifasi kasb kasalligi tashxisi bilan tibbiy nazoratda turuvchi fuqarolarga tibbiy yordam ko'rsatishdan iborat. Aviatsiya xodimlari, lotchiklarda ham ikki tomonlama kaxlarni yurit yoki kasbiy karlik deyiladi. Kimyoviy moddalar ta'sirida ishlovchi ishchilarda ham shu zaharlanishlar ham kelib chiqishi mumkin yoki bir martada o'sha ishchini organizmga ko'p miqdorda zaharli moddalar tushishi natijasida ham o'tkir zaharlanish holatlari bo'lsa, davolangandan keyin asoratlari qolsa bizga kelib, kasb kasalligi tasdiqlanishi mumkin. Bugungi kunda respublika bo'yicha 5000 dan ortiq bemorlar kasb xastaliklari bilan ushbu klinika nazoratida turadi. Aytib o'tish kerak, ro'yxatdagi bemorlar har yil bir marotaba bepul davolanish huquqiga ega. Shuningdek, muassasa qoshida pestitsidlar va mineral o'g'itlarning toksikligi laboratoriyasi ham mavjud. Yangi pestitsidlar ishlanadi qishloq xo'jaligi uchun, paxtani bargini to'kish uchun defoliant deyiladi. Shu yangi ishlatilgan hali teshib ko'rmagan moddalarni biz bu yerda chishqon, kalamush, quyonlarda tekshiramiz. Aholi oziq-ovqat xavfsizligining gigiyenik muammolari laboratoriyasida ham bugungi kunda yosh mutaxassislar qariyalar ovqatlanish holatini, saxovat uylari hamda chorvachilik va ishchilarning ovqatlanish holatini viloyatlarimiz kesimida o'rganib, yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar ustida ish olib borishmoqda. Pomidorni qancha iste'mol qilganda bizlarda saraton kasalligini oldini olsa bo'ladi. Mana yosh olimlarimiz olib chiqishdi shu narsani. Bugungi kunda institutda umumiy 169 nafar xodim faoliyat yuritadi. Ulardan 18 nafari ilmiy xodimlar bo'lsa, institut bazasida 29 nafar doktorantlar tahsil olishmoqda. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqacha sharhi bilan tanishing. Ma'lum bo'lganidek, joriy yilning 15-aprelidan mamlakatimizda 5 tashabbus olimpiadasi musobaqalari start olgan edi. Mazkur musobaqalarda joriy yildan boshlab yangi yo'nalish, ya'ni kasblar tanlovi ham kiritilgan bo'lib, Qoraqalpog'iston Respublikasida mazkur yo'nalish bo'yicha tuman va shahar bosqichlari o'tkazildi. Ma'lumot o'rnida ta'kidlab o'tirish joiz, kasblar tanlovida Qoraqalpog'iston bo'yicha 3,5 ming nafarga yaqin yosh ishtirok etgan. Tuman va shahar bosqichiga esa har bir hududdagi 4 sektordan g'olib bo'lgan ishtirokchilar qatnashdi. Bo'g'an shekim kasblar tanlovida 4 yönelisi boyunca. 100'den aslan yaşlarımız mahallelerden kamtıp alındı. Asfazlık yönelisi boyunca bugün rayon baskışı ötkerli batır. Bu rayon baskışına her sektörden 4 kızımız gelip katnası batır. Birinci mertek ötkerli batkan olsa da köplegen yaşlar kamtıp alındı. Xo'jayli tumanida bo'lib o'tgan tanlovda asosan o'z uylarida oshpazlik bo'yicha faoliyat olib borayotgan pazandalar ishtirok etib mohirligini sinab ko'rdi. Shu kabi bellashuvlar Chimboy tumanida ham o'tkazilib, unda hunarmandchilik yo'nalishi bo'yicha yoshlar hududi sharafini keyingi bosqichda moya qilish uchun harakat qildi. Qoraqalpog'istonning barcha tuman va shaharlari bo'ylab o'tkazilayotgan kasblar tanlovi o'z o'rnida respublika bosqichlarida bellashuvga tushadigan eng kuchlilarni saralashda xizmat qilib kena qo'ymasdan, yoshlarni o'zlari qiziqadigan yo'nalishlar bo'yicha rag'batlantirishda katta ahamiyatga ega. Suhra Ilmurod va Alixda Bertiyev Qoraqalpog'iston Respublikasidan. Tabriklayman. 665 million so'mlik voucherni 356 million so'mlik sertifikatini qo'lga kiritgan oliygoh bu Andijon davlat tibbiyot instituti bo'ldi. Bu imtiyoz, misol bizning institutimizda 70'den ortiq harbiy imtiyozga ega bo'lgan talabalar bo'lgan bo'lsa, yuqori darajada o'zini qabul qatvorlari o'qishlari tomonidan tekshiriladi. Keyin beriladi, imtihon qilib beriladi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi Andijon viloyat kengashi tashabbusi bilan Andijon shahridagi ekoparkda tashkil etilgan tashabbusimiz, iqtidorimiz, kuch-qudratimiz vatan uchun shiori ostidagi talabalar shousi haqiqiy konsert dasturiga aylanib ketdi.
joriy yilda ham viloyatimizda 6 ta oliy ta'lim muassasalarida 206 ta talabalarga O'zbekiston yoshlar ittifoqi tomonidan kontrakt summasining 35% ya'ni 665 million 423 ming so'm pul mablag'lari to'lab berildi. Bugun mana shu talabalar tahsil olayotgan ta'lim muassasalari rahbarlari ishtirokida voucherlarni tarqatish marosimi va bundan tashqari talabalar shou gala konserti o'tkazilmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan berilayotgan bunday e'tibor talaba yoshlarni kelgusida vatan ravnaqiga bilimi va shijoati bilan hissa qo'shishlarida yanada kuch-quvvat baxshida etadi. Dasturimizning ushbu soni orqali sizga